Qizlar, men sizlarga hech qaysi pullik kurslarda aytilmaydigan, qiymatda kamida $500 turadigan ma'lumotni aytaman. Diqqat bilan qaranglar. Demak, bizda ko'p uchraydi ZPR, autizm va aqliy zaiflik. Aqliy zaiflik hozirgi kunda aqliy zaiflik deb ishlatilmaydi, ishlatilishi mumkin emas va bu terminni ishlatmaymiz va intellekt yetishmovchiligi deb ataymiz. Va mana shu tashxislarni bir-biridan farqlashni o'rgataman. Aynan autizmda triada bor. Mana shu triadani hamma markazlar har xil tushuntiradi, o'zicha tushunadi va xato informatsiya bergan markazni rahbarini ham ko'rganman. Shuning uchun sizlar xato qilmasliklaringiz kerak. Ertaga yangi chasni ochgan joylaringizda, tushunarlimi? Demak, bu triadamizni qaysi qismlardan iboratligini tushunib olinglar. Birinchisi sotsializatsiya va kommunikatsiya. Seraktiv harakatlar va eng asosiysi rituallik. Rituallik faqat autizmga xos. Agar rituallik bo'lmasa, bu autizm hisoblanmaydi. Tushunarlimi? Rituallik nimaligini hozir sizlarga kengaytirib tushuntirib beraman. ZPRda seraktiv harakatlar kuzatiladi. Aqli zaifda seraktiv harakatlar kuzatiladi. Sotsializatsiya, kommunikatsiyaga kirisha olmaslik, demak, aqli zaifda kuzatiladi, to'g'rimi? ZPRda o'ziga qaratilgan usul tushunmaslik yoki intellektning yetishmasligi yoki kategoriyalarni bilmaslik bunda ham uchraydi. Faqat autizmda emas, ko'ziga qaramaslik, ko'ziga kontakt yo'qligi, ismiga reaksiya yo'qligi ZPRda ham uchraydi og'ir darajasida. Kerak bo'lsa, aqliy zaiflikni F72-73larda ham uchraydi. Tushunarlimi? Demak, faqat kommunikatsiyasi bo'lmasa yoki seraktiv harakatlari ko'rinsa agar, siz autizm deya olmaysiz. Afsuski, ko'pchilik ota-ona meni bolam autizm dedi deb ZPR bolasini ham yoki F72-70larni ham ko'tarib keladi yonimga. Yo'q, hammasi ham autizm deyilmaydi, qizlar. Tushunarli-a? Autizm deyiladigan bo'lsa, mana shu triada bo'lishi shart. Hurmatli meni 3-potok shogirdlarim. Sizlar bilasizlar, yaqinda 1-potogim, 2-potogim yakunlash arafasida turibdi. Birinchisi yakunladan sertifikatlarni topshirdim. Agar sizlar ham 3-potog tugatsalaringiz, hamma o'tgan darslarimni bilasizlar. Sizlarga birinchi ma'lumot beraman, oxirida qaytarib olaman bergan ma'lumotimni. Agar kimda-kim bergan savollarimga javob bera olmasa, men sertifikatimni ololmaydi. Shuning uchun zo'r o'qishlaringiz kerak, men shuni talab qilaman. Tushunarlimi?